Doksim. Dengiz ortasida qayiq kabi cho'kar sevgimiz. Qo'yib yuborgan man yurakdagi orzularni. O'ylashimcha sevging hatto g'azabimga teng emas. Axir juda ham sevardim sendagi qaysarliklarni. Nahot endi kelin bo'lib qo'limga sepmaysan suv. Nahot liriklarimda faqat yashaysan bo'lib mavzu. Qular baxtimizni qasri to'liq barpo etilmay. Seni tunda yostig'ing qo'l meni qo'llarimda may. Ichaman armonlarga chidab zo'rg'a chim qarab. Yuragimda qolib ketdi bir umr bitmas yara. Iltimosim faqat o'zgani sevdim dema. Yaralarni yangilab endi ko'chamga kima. Eslatar har kecha suratlaring esdadi. Kipriklaring jallod kabi qilganda meni qatil. Armonlar ro'yxatini boshida seni isming. Yuragimni o'tga tashlab tovoning bilan ezding. Sevaman hamon unuta olmay. Telbaga aylanib qolibman qara. Uzoqlab ketdi men bilan qolmay. Tushimga kirar u yangilab yara. Sevaman. Do'stim yur boraylik ko'chasiga. Uzoqdan bo'lsa ham mayli. Uni bir ko'rib qaytamiz. Meni qara ahvolimga. Yuragim ham ancha singan. Ichi bayrilib faqida baqirib qo'shiq aytamiz. Derazang ochib qara. Men uying oldidaman. Chalachon borsularni birgalashib o'ldiramiz. Sen ham yig'lab derazangdan. Bo'ldi keting dema. Hech bo'lmasa ko'changni kel. Ko'z yoshlariga to'ldiramiz. Qanchar misol sanchiladi. Kipriklaring yurakka. Mayli taslim bo'laman, ostonangda yengilaman. Taqdir bergan masalasi bunchalarim murakkab. Endi tushlarimga ko'rib yaralarni yangilaman. Nega kelsam har safar yig'laysan menga keting deb. Mahalla kuyda gap so'z seni qo'rqitar mudom. Yig'lab yurakni ezasan kamiga baxtli bo'ling deb. Men bu baxtga rozi emasman. Agar sen bo'lsang armon. Sevaman.